Bismillah. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 101-modda. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati o'z tarkibidan Senat raisi va uning o'rinbosarlarini saylaydi. Senat raisi O'zbekiston Respublikasi Prezident taqdimiga binoan saylanadi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati raisi o'rinbosarlaridan biri Qoraqalpog'iston Respublikasining vakili bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati raisi va uning o'rinbosarlari yashirin ovoz berish orqali senatorlar umumiy sonining ko'pchilik ovozi bilan Senat vakolat muddatiga saylanadi. Ayni bir shaxs surunkasiga 2 muddatdan ortiq Oliy Majlis Senatining raisi bo'lishi mumkin emas. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati raisi va uning o'rinbosarlari yashirin ovoz berish orqali senatorlar umumiy sonining 3/2 qismidan ko'prog'ining ovozi bilan qabul qilingan Senat qaroriga binoan muddatdan ilgari chaqirib olinishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati raisi quyidagi vakolatlarga ega: 1. Senat majlislarini chaqiradi, ularda raislik qiladi. Ikkinchisi, Senat muhokamasiga kiritiladigan masalalarni tayyorlashga umumiy rahbarlik qiladi. 3. Senat qo'mitalari va komissiyalarining faoliyatini muvofiqlashtirib boradi. 4. O'zbekiston Respublikasi qonunlarining va Senat qarorlarining ijrosi ustidan nazoratni tashkil etadi. 5. Parlamentlararo aloqalarni amalga oshirish ishlariga hamda xalqaro parlament tashkilotlari ishi bilan bog'liq Senat guruhlarining faoliyatiga rahbarlik qiladi. 6. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi boshqa davlat organlari, chet davlatlar, xalqaro va boshqa tashkilotlar bilan o'zaro munosabatlarda Senat nomidan ish ko'radi. 7. Senat qarorlarini imzolaydi. 8. Ushbu Konstitutsiya va qonun hujjatlarida nazarda tutilgan boshqa vakolatlarni amalga oshiradi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati raisi farmoyishlar chiqaradi. 102-modda. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi qonun loyihalarini tayyorlash ishini olib borish, Qonunchilik palatasi muhokamasiga kiritiladigan masalalarni dastlabki tarzda ko'rib chiqish va tayyorlash, O'zbekiston Respublikasi qonunlari hamda Qonunchilik palatasi tomonidan qabul qilinadigan qarorlarning ijrosini nazorat qilish uchun o'z vakolatlari muddatiga Qonunchilik palatasi deputatlari orasidan qo'mitalarni saylaydi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati Senat muhokamasiga kiritiladigan masalalarni dastlabki tarzda ko'rib chiqish va tayyorlash, O'zbekiston Respublikasi qonunlari hamda Senat tomonidan qabul qilinadigan qarorlarning ijrosini nazorat qilish uchun o'z vakolatlari muddatiga senatorlar orasidan qo'mitalarni saylaydi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi va Senati zarurat bo'lgan taqdirda muayyan vazifalarni bajarish uchun deputatlar, senatorlar orasidan komissiyalar tuzadi. 103-modda. Mamlakatning xavfsizligi, barqaror rivojlanishi asoslariga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan inson huquqlari va erkinliklariga, jamiyat va davlat manfaatlariga tahdid soladigan faktlar va voqealarni o'rganish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senatining qo'shma qarori bilan parlament tekshiruvi o'tkazilishi mumkin. Parlament tekshiruvini o'tkazish uchun O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlari va Senat a'zolari orasidan tenglik asosida maxsus komissiya tuzilib, u o'z faoliyatini qonunga muvofiq amalga oshiradi. 104-modda. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi deputatlariga va Senati a'zolariga ularning deputatlik yoki senatorlik faoliyati bilan bog'liq xarajatlar belgilangan tartibda qoplanadi. Qonunchilik palatasi deputatlari hamda Senatda doimiy asosda ishlovchi Senat a'zolari o'z vakolatlari davrida ilmiy, ijodiy va pedagogik faoliyatdan tashqari haq to'lanadigan boshqa turdagi faoliyat bilan shug'ullanishlari mumkin emas. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi deputati va Senati a'zosi daxlsizlik huquqidan foydalanadilar. Ular tegishlicha Qonunchilik palatasi yoki Senatning roziligisiz jinoiy javobgarlikka tortilishi, ushlab turilishi, qamoqqa olinishi yoki sud tartibida beriladigan ma'muriy jazo choralariga tortilishi mumkin emas.
19-bob O'zbekiston Respublikasining Prezidenti. 105-modda. O'zbekiston Respublikasining Prezidenti davlat boshlig'idir va davlat hokimiyat organlarining kelishilgan holda faoliyat yuritishini hamda hamkorligini ta'minlaydi. 106-modda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti lavozimiga 35 yoshdan kichik bo'lmagan, davlat tilini yaxshi biladigan, bevosita saylovgacha kamida 10 yil O'zbekiston hududida muqim yashayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi saylanishi mumkin. Ayni bir shaxs surunkasiga 2 muddatdan ortiq O'zbekiston Respublikasining prezidenti bo'lishi mumkin emas. O'zbekiston Respublikasining prezidenti O'zbekiston Respublikasining fuqarolari tomonidan umumiy, teng va to'g'ridan-to'g'ri saylov huquqi asosida yashirin ovoz berish yo'li bilan 7 yil muddatga saylanadi. O'zbekiston Respublikasining prezidentini saylash tartibi qonun bilan belgilanadi. 107-modda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti o'z vazifasini bajarib turgan davrda boshqa haq to'lanadigan lavozimni egallashi, vakillik organining deputati bo'lishi, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishi mumkin emas. O'zbekiston Respublikasining prezidentining shaxsi daxlsizdir va qonun bilan muhofaza etiladi. 108-modda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi yig'ilishida quyidagi qasamyodni qabul qilgan paytdan boshlab o'z lavozimiga kirishgan hisoblanadi. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga, respublikaning konstitutsiyasi va qonunlariga qat'iy rioya etishga, fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti zimmasiga yuklatilgan vazifalarni vijdonan, tantanali bajarishga qasamyod qilaman. 109-modda. O'zbekiston Respublikasining Prezidenti 1. Fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi va qonunlariga rioya etilishining, O'zbekiston Respublikasi suvereniteti, xavfsizligi va hududiy yaxlitligini kafilidir. Milliy davlat tuzilishi masalalariga doir qarorlarni amalga oshirish yuzasidan zarur chora-tadbirlar ko'radi. 2. Mamlakat ichkarisida va xalqaro munosabatlarda O'zbekiston Respublikasi nomidan ish ko'radi. 3. Muzokaralar olib boradi hamda O'zbekiston Respublikasining shartnoma va bitimlarini imzolaydi. Respublika tomonidan tuzilgan shartnomalarga, bitimlarga va uning qabul qilingan majburiyatlariga rioya etilishini ta'minlaydi. 4. O'z huzurida akkreditatsiyadan o'tgan diplomatik hamda boshqa vakillarning ishonch va chaqiruv yorliqlarini qabul qiladi. 5. O'zbekiston Respublikasining chet davlatlardagi va xalqaro tashkilotlar huzuridagi diplomatik hamda boshqa vakolatxonalarining rahbarlarini tayinlash uchun nomzodlarni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatiga taqdim etadi. 6. O'zbekiston Respublikasi xalqiga hamda Oliy Majlisiga mamlakat ichki va tashqi siyosatini amalga oshirishning eng muhim masalalari yuzasidan murojaat qilish huquqiga ega. 7. Vazirliklarni va boshqa respublika ijro etuvchi hokimiyat organlarini tuzadi hamda tugatadi. Shu masalalarga doir farmonlarni keyinchalik Oliy Majlis Senati tasdig'iga kiritadi. 8. Senat raisi lavozimiga saylash uchun nomzodni Oliy Majlis Senatiga taqdim etadi. 9. O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirini, Vazirlar Mahkamasi a'zolarini Oliy Majlis Qonunchilik palatasi ma'qullagandan keyin lavozimga tayinlaydi va ularni lavozimidan ozod etadi. 10. Qo'mitalar, agentliklar va boshqa respublika davlat organlari rahbarlarini qonunchilikka muvofiq lavozimga tayinlaydi va lavozimidan ozod etadi. 11. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurorini, Hisob palatasi raisini Oliy Majlis Senati ma'qullaganidan keyin lavozimga tayinlaydi va ularni lavozimidan ozod etadi. 12. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati bilan maslahatlashuvlardan keyin O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati raisini lavozimiga tayinlaydi va uni lavozimidan ozod etadi. 13. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senatiga O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy sudi, Oliy sudi, Sudyalar Oliy kengashi tarkiblariga nomzodlarni, shuningdek O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki boshqaruvining raisi, Respublika korrupsiyaga qarshi kurashish organining rahbari va Respublika monopoliyaga qarshi organining rahbari lavozimiga nomzodlarni taqdim etadi. 14. Sudyalar Oliy kengashi taqdimiga binoan viloyatlar va Toshkent shahar sudlari raislarini va rais o'rinbosarlarini, harbiy sud raisini tayinlaydi va lavozimidan ozod etadi. 15. Viloyat hokimlarini va Toshkent shahar hokimini tayinlaydi hamda lavozimidan ozod etadi.
Konstitutsiyani, qonunlarni buzgan yoki hokim sha'ni va qadr-qimmatiga dog' tushiradigan xatti-harakat sodir etgan tuman va shahar hokimlarini Prezident o'z qarori bilan lavozimidan ozod etishga haqli. 16. Respublika ijro etuvchi hokimiyat organlarining va hokimlarining hujjatlarini to'xtatadi, bekor qiladi. Vazirlar Mahkamasi majlislarida raislik qilishga haqli. 17. O'zbekiston Respublikasining qonunlarini imzolaydi va e'lon qiladi. Qonunni o'z e'tirozlari bilan takroran muhokama qilish va ovozga qo'yish uchun Oliy Majlisga qaytarishga haqli. 18. O'zbekiston Respublikasiga hujum qilinganda yoki tajovuzdan bir-birini mudofaa qilish yuzasidan tuzilgan shartnoma majburiyatlarini bajarish zaruriyati tug'ilganda urush holati, umumiy yoki qisman safarbarlik e'lon qiladi va qabul qilgan qarorini 3 kun ichida Oliy Majlis palatalari tasdig'iga kiritadi. 19. Alohida hollarda, ya'ni real tashqi xavf, ommaviy tartibsizliklar, yirik halokat, tabiiy ofat, epidemiyalar, fuqarolarning xavfsizligini ta'minlashni ko'zlab, O'zbekiston Respublikasining butun hududida yoki uning ayrim joylarida favqulodda holat joriy etadi va qabul qilgan qarorlarini 3 kun ichida Oliy Majlisning palatalari tasdig'iga kiritadi. Favqulodda holat joriy etish shartlari va tartibi qonun bilan belgilanadi. 20. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining oliy bosh qo'mondoni hisoblanadi. Qurolli kuchlarning oliy qo'mondonlarini tayinlaydi va lavozimidan ozod etadi, oliy harbiy unvonlar beradi. 21. O'zbekiston Respublikasining ordenlari, medallari va yorlig'i bilan mukofotlaydi. O'zbekiston Respublikasining malakaviy va faxriy unvonlarini beradi. 22. O'zbekiston Respublikasining fuqaroligiga va siyosiy boshpana berishga oid masalalarni hal etadi. 23. Amnistiya to'g'risidagi hujjatlarni qabul qilish haqida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatiga taqdimnomalar kiritadi va O'zbekiston Respublikasining sudlari tomonidan hukm qilingan shaxslarni afv etadi. 24. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Xavfsizlik kengashini tuzadi va unga boshchilik qiladi. O'z vakolatlari amalga oshirilishini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasini, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi maslahat kengash organlarini va boshqa organlarni shakllantiradi. 25. Ushbu Konstitutsiya va qonunlarda nazarda tutilgan boshqa vakolatlarni amalga oshiradi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti o'z vakolatlarini bajarishni davlat organlariga yoki mansabdor shaxslarga topshirishga haqli emas. 110-modda. O'zbekiston Respublikasining Prezidenti Konstitutsiyaga va qonunlarga asoslanib hamda ularni ijro etish yuzasidan respublikaning butun hududida majburiy kuchga ega bo'lgan farmon, qaror va farmoyishlar chiqaradi. 111-modda. Qonunchilik palatasi yoki senat tarkibida ularning normal faoliyatiga tahdid soluvchi, hal qilib bo'lmaydigan ixtiloflar yuz berganda yoxud ular bir necha marta O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasiga zid qarorlar qabul qilgan taqdirda, shuningdek, Qonunchilik palatasi bilan Senat o'rtasida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining normal faoliyatiga tahdid soluvchi, hal qilib bo'lmaydigan ixtiloflar yuz berganda, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy sudi bilan bamaslahat qabul qilgan qarori asosida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi Senati tarqatib yuborilishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi Senati tarqatib yuborilgan taqdirda yangi saylov 3 oy mobaynida o'tkaziladi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi Senati favqulodda holat amal qilish davrida tarqatib yuborilishi mumkin emas. 112-modda. O'zbekiston Respublikasining amaldagi prezidenti o'z vazifalarini bajara olmaydigan holatlarda uning vazifa va vakolatlari vaqtincha Oliy Majlis Senati raisining zimmasiga yuklatiladi. Bunda 3 oy muddat ichida qonunga to'liq muvofiq holda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi o'tkaziladi. 113-modda. Vakolati tugashi munosabati bilan iste'foga chiqqan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti umrbod O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zosi lavozimini egallaydi.